Rahmat aka, ukalar, Andijon Hollonbek cho'cha bozorida biz. Yosh oyligi qanaqa ekan, aka, bular? Yosh 6 oylikdan, ha? Rahmat aka, ukalar, 26 milliondan baho aytyapsizlar. Ha, 4 oyligi ham bor, 26 narx aytyapmiz. Hurmat aka, ukalar, 26 million so'mdan baho aytilyapti. Lekin har doim rosa ham serob bo'lyapti. Hurmat aka, ukalar, 24 million so'mdan savdo bo'lyapti. Ishqibozlariga yana bor fermada. Bor. Necha puldan qilib beramiz, xudo xohlasa? 25 ni ustiga ozgina yursa qo'shilar ekanda, aka, xudo xohlasa, qo'shilsa sotilar ekan. Hurmat aka, ukalar, Andijon Hollonbek bozorida biz. Aloqaga chiqasizlar, nomer ayting, aka. 90lik. 90lik. 622. 622. 07 90. 07 90. Yana Nemis, bor. Shved zotga so'ragan aka ukalar bo'lsa, xudo xohlasa, fermada yana bor deyapti. Hurmat aka, ukalar, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Savdolar bo'lyapti. Mana berilmay turgan реальный holat, 24 million so'mdan berilmayapti. Aloqaga chiqib savdosini qilaverasizlar. Layklar bosib chorvadoqlarga jo'natib qo'yamiz. Kimga mana shunaqangi nemis, shvedlar ishqibozlari, xudo xohlasa, ishlari bitadi. Pachkalari, korobkalari rosa yaxshi holatda, garantiyalar beriladi.